Ma'lumki, mamlakatimizda energiya tejovchi texnologiyalarni joriy etish, quyosh panellari va quyosh suv isitish qurilmalarini o'rnatish bo'yicha qator qulayliklar yaratildi. Ijtimoiy va uy-joy kommunal xizmat ko'rsatish sohalarida aholining muqobil energiya manbasi bilan ta'minlanishi, shu bilan birgalikda mamlakatimizda aholining turmush darajasini oshirish, energiya tejamkor tizim bo'yicha bilim va ko'nikmalarni shakllantirish davlatimiz tomonidan ushbu sohaga qaratilayotgan keng imkoniyatlar ishlar natijasi bo'ldi. Agroinnovatsion jamg'armasi viloyat hududiy bo'limi tomonidan taklif etilgan loyiha asosida Farg'ona shahrida joylashgan nodavlat notijorat tashkilotlari uylari binosiga zamonaviy elektrga moslashtirilgan qayta tiklanuvchi energiya manbasi quyosh panellarini o'rnatish orqali quyoshli NTT uyiga aylantirildi. Binoda qishning sovuq kunlarda kam quvvatli elektr tarmog'i katta miqdordagi elektr energiyasini talab qiluvchi uskunalarni ishlatishda muammolar keltirib chiqarar edi. Quyosh panellarini o'rnatish natijasida elektr tizimlarining xavfsizlik talablari bo'yicha mos kelmasligi oqibatida yong'in xavfi va boshqa xavfli holatlar yuzaga kelishining oldi olindi. 2024-yilda Xalq deputatlari Farg'ona viloyati Kengash huzuri jamoat fondi tomonidan davlat ijtimoiy buyurtmasi e'lon qilingan. Shu ijtimoiy buyurtmada g'olib bo'lganmiz. Farg'ona shahrida joylashgan nodavlat notijorat tashkilotlar uyini quyoshli panel energiya tejamkorligi loyihasi asosida bugungi kunda loyihamizda yakuniy qismini amalga oshirilyapti. Bu bo'yicha o'sha nodavlat notijorat tashkilotlar uyini energiya tejamkorlik tizimi bilan ta'minlash, qolaversa nodavlat notijorat tashkilotlar uyini quyoshli NTT uyiga aylantirish maqsadimiz. O'sha davlatimiz tomonidan ajratilgan 300 millionlik ijtimoiy buyurtma loyihasi yakuniy bosqichi amalga oshirilyapti. Quyosh energiyasi qayta tiklanadigan manba bo'lib, energiya ta'minotining barqarorligini oshiradi va an'anaviy energiya manbalariga bo'lgan bog'liqlikni kamaytiradi. E'tiborlisi, bunday qurilma yordamida ushbu bino elektr energiyasi bilan to'liq ta'minlanadi. Hududlarda energiyaga bo'lgan ehtiyojni qoplash maqsadida respublikamiz bo'yicha hukumatimiz tomonidan shu e'tiborli mablag'lar ajratilyapti. Nodavlat notijorat tashkilotlar, davlat tashkilotlariga o'sha energiya tejamkorlik tizimlarini, quyoshli panellarni o'rnatish orqali energiya samaradorligiga erishilyapti. 2025-yilda Oliy Majlis tomonidan ham shu kabi loyihalar davom etadi. Elektr energiyasi muammolarini hal etish uchun quyosh panellarini o'rnatish yaxshi yechim. Chunki bu qayta tiklanadigan energiya manbai bo'lib, barqaror va ishonchli elektr ta'minotini ta'minlaydi. Xalq deputatlari Farg'ona viloyat kengashi huzuridagi jamoat fondi tomonidan 2025-yilda nodavlat notijorat tashkilotlari va fuqarolik jamiyatining boshqa institutlari o'rtasida muhim ijtimoiy ahamiyatga molik loyihalarni amalga oshirish bo'yicha davlat ijtimoiy buyurtmasi asosida ishlar davom etadi.